Assalomu alaykum mening aqlli, tirishqoq, bilimga chanqoq bolajonlarim. Yaxshi yuribsizlarmi? Sizlar bilan onlayn mashg'ulot orqali ko'rishib turganimdan xursandman. Bolajonlar, bu hafta mavzuyimiz maishiy texnika jihozlari bizning yordamchilarimiz. Sizlarga hozir shular bilan tanishtirib o'taman. Diqqat bilan qaranglar. Mana bu tikuv mashinasi, mana bu kir yuvish mashinasi, mana bu esa xona isitgich, mana bu kondensator, mana bu esa ventilyator, mana bu dazmol, mana bu idish-tovoq yuvadigan mashina, mana bu pilisos. Bolajonlar, tanishib oldik, shundaymi? Bolajonlar, bularning barchasi elektr toki bilan ishlaydi. Bundan foydalanganingizda ehtiyot bo'linglar. Qani, menga kim aytadi? Mana bu nima ekan, bolajonlar? Barakalla, juda ham to'g'ri. Bu kir yuvish mashinasi ekan. Mana bu nima ekan? Barakalla, bu muzlatgich. Mana bu nima ekan, bolajonlar? Juda ham to'g'ri. Bu gaz plitasi. Endi bolajonlar, bugungi mashg'ulotimiz san'at markazida applikatsiya ishi. Bunda rangli qog'ozdan televizor qirqib yopishtiramiz sizlar bilan. Buning uchun bizlarga kerak bo'ladi rangli qog'oz, bir varaq oq qog'oz, yelim, qaychi kerak bo'ladi. Bolajonlar, vaqtimiz chegaralanganligi sababli men rangli qog'ozlarni qirqib tayyorlab olgan edim. Ishimizni birinchi oq qog'ozni olamiz. Stolimizni yopishtiramiz. Bolajonlar, bu qanaqa shakl? Barakalla, bu oval shakli. Birinchi stolimizni yopishtirib olamiz. Bolajonlar, mana stolimizning oyoqlarini ham yopishtirib oldik. Bolajonlar, stolimizning nechta oyog'i bor? Barakalla, juda ham to'g'ri. Stolimizning 4ta oyog'i bor. Endi televizorimizni yopishtirib olamiz. Mana televizorimizni tayyorlab oldik. Endi buni yopishtiramiz. Bolajonlar, televizorlarimiz qanday shakl ekan? Televizor to'g'ri 4 burchak shaklida bo'ladi. Mana bolajonlar, mana televizorimiz ham tayyor bo'ldi. Mana buni albatta uyda yasanglar, onajonlarimiz qirqishda yordam beradi. Bolajonlar, endigi mashg'ulotimizda ko'rishguncha xayr, sog' omon bo'linglar.